Chakkamiz bor. Rahmat, rahmat. Yana shu брат dasini. Ikkinchi kadr bo'lib ketdi. Assalomu alaykum, hurmatli Xalq bilsin kanalining obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar, oilalar tinchmi, charchamasdan yuribsizlar. Bugungi bayramlar muborak bo'lsin. Aziz yurtdoshlar, ko'pchilik obunachilarimiz "Ulug'bek, Amudaryoni tushir, Amudaryoni suv qanaqa bo'lib turibdi" deb turgan, so'rab turgan obunachilarimiz uchun bugun biza, xudo xolasa, ya'ni Amudaryodamiz yine. Ko'rib turganingizdek, Amudaryodamiz. Amudaryoda suvimiz haqiqatdan ham ko'p. Suvimizga xudo xolasa ko'z demasin, dehqonchiligimizga mo'l baraka bersin Xudoy taolo. Ava gap bo'lishi mumkin emas. Daryoni bir tushirib ber, ukam. Nechik daryoda? Inasi daryoda suv bor. Xudo xolasa yurtimiz tinchligına ko'z demasin. Suvimiz mo'l bo'lsin, xudo xolasa dehqonchiliklarımizga xudo xolasa barakat beraversin. Aziz yurtdoshlar, kanalimizda yangi bo'lsangizlar, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, kirgandan chiroylisini like bosib, bizani qo'llab-quvvatlab turishda davom etinglar. Aziz yurtdoshlar, bizani Instagram kanalimiz ham bor, ya'ni Xalq bilsin deb yozib qo'yibmiz. Shunga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Manfaatli va foydali videolarni chiqarib borishda davom etamiz. Xalq uchun degan YouTube kanalimiz ham bor. Unga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Aziz yurtdoshlar, endi berlar ham, ko'pirlar ham ajoyib tuzatib turibdilar, gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rib turganingizdek, tap tekis. Avvallari g'al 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 etib zo'rda o'tib ketadi odamlar. Yana опасный roq edi avvalgi holat. Hozir yana безопасный, нормальный, chiroyli turib tuzatibdilar. Ko'rib turganlaringizdek, yana suv ajoyib. Suvimiz ko'p, gap yo'q. Yana axir. Tushiring shunday deb sokinlaninglar. Ko'rib turganlar. Endi bu tarafa kelamiz. Suvlar, suv ham gap bo'lishi mumkin emas. Suv ajoyib. Gap yo'q. Yoz yine уже, xudo xohlasa, bahor, hadami yoz kelayotir. Shu yerda o'tirib olmay ketsak ham bo'ladi deydi. Ajoyib yer. Gap bo'lishi mumkin emas, xudo xohlasa. Suvni ko'pchilik musofirda yurganlar so'raydi, Amudaryoda suv qanaqa bo'lib turibdi, Ulug'bek deb. Suvimiz yine shu ko'rib turganingizdek, yine suv нормальный. Chiroyli bo'libdi. Gap yo'q. Nima deymiz shu? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'linglar. Sizlar bilan Ulug'bek Egamberdiyev, Xalq bilsin kanali. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Xorazm viloyati o'rtasidagi Amudaryodamiz. Endi gap. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.